Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlarga ajoyib uchastkani taqdim etamiz. Toshkent shahri Yunusobod tumani 10-chi mavze, ya'ni 10-chi kvartalda joylashgan mana shu ko'rib turgan ajoyib 2 sotli uchastkamizni darvozaxonadan kirganimizda o'ng qo'limizda yozgi oshxona, barbekyu zona, qozon, o'choq, qisqasi shu narsalar bor va uning ortida tashqaridagi hojatxonamiz joylashgan. Uyimizda juda ham sifatli materiallardan qilingan, albatta e'tibor beramiz. Mana ko'rsatib ketdim. Bu tashqaridagi hojatxonamiz. Uyimizdan tashqi eshik romlari hammasi alyumin profil va plastik profillardan qilingan eshik romlar hisoblanadi. Bismillahir rohmanir rohim. Xonadan kirganimizda kattagina xol, juda ham chiroyli qilingan. O'ng qo'lda oshxona joylashgan bo'ladi. Mana oshxonamiz. Farklar qilib qo'yilgan. E'tibor beramiz, juda ham yorug' qilingan oshxonamiz va tashqariga ham chiqish imkoniyati bor, eshiklar qo'yib ketilgan. To'g'ri eshikdan kirganimizda to'g'ridagi bu zal, ya'ni mehmonlar uchun ajratilgan xonamiz. Uyda oldida ham ya'ni joyimiz bor, bemalol bu yerda havo almashtirish imkoniyati juda ham yaxshi. Uyimizda 3 ta o'rindan iborat sokilni 1-chi, 2-chi qavatimizda bor. Xonalar soni 6 ta, 5 ta spalni, 1 ta zal, ya'ni mehmonlar uchun ajratilgan xonamiz. Общий санузел. Birinchi qavatdagi yotoqxona, ya'ni spalimiz. Polimiz juda ham sifatli materialdan qilingan, eshiklari sifatli endi deb eshiklari o'rnatib qo'yilgan. Endi podvalni, ya'ni sokilni etajni ko'rsatib, keyin yuqori qavatga ko'tarib boramiz. Sokilni qavatimiz to'liq kafil bilan qoplangan pollari. Bu yerda hammasi to'pli pol o'tkazilgan, bemalol gilam to'shab, ushbu xonani siz niyatingizdir yoki sport zal o'rnida foydalansangiz bo'ladi. Vichkalari bor, derazalar ikkita tarafdan qo'yilgan, havo juda ham yaxshi aylanadi. Bu yerda yana bitta xonamiz, ushbu xonadan bizni halo.com degan salqin xona va atapreni katolni xonamizga kirsak bo'ladi. Atapleyen tizim juda ham sifatli materiallardan qilingan va juda ham chiroyli yana terib qo'yilgan. Bundan keyingi xonamiz bu xolodni komita, ya'ni salqin xona. Banka shunga o'xshagan mahsulotlarni shu xonada saqlasangiz bo'ladi. Bizga pastki qavatni ko'rsatdi, endi yuqori qavatga ko'tarib boramiz. Yuqori qavatimizda 4 ta spalni, 1 ta общий санузел va 1 ta санузелimiz xotinlar yotoqxonasi joylashgan. Chiqamiz prixoshka, prixoshkadan biz o'ng qo'lga kirib boramiz. O'ng qo'limizda 1-chi общий санузел. Uni yonidagi xona esa bolalar uchun ajratilgan. Bu xonamizda otalar uchun ajratilgan xonamiz. Ushbu xonada o'zini alohida sanzili bor. Bu yerda dushova kabina qilingan, unitaz, umumalik, sushurka,
Hammasi o'rnatib qo'yilgan. Keyingi bolalar xonasi. E'tibor beramiz, tepadan yuqoriga vitishka ham qo'yib ketilgan, ya'ni xonani havosi juda ham yaxshi aylanib turadi. Ya'ni yoqimsiz hidlar xonada o'rnab qolmaydi. Bu oxirgi xonamizni 4-chi span yuqori qavatdan qoldim. Bu oxirgi xonamizni yuqori qavatdagi 4-chi spanni juda ham katta plashetka qoldirilgan. Manzilani qaytarib o'taman. Toshkent shahri Yunusobod tumani 10-chi manzil, ya'ni 10-chi kvartal joylashgan 2 sotili uchastkam sotuvda. Narxi 260 ming dollar. Ekran ostidagi nomerga murojaat qiling. Yuqoridagi nomer esa reklama uchun. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling.